Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yana bir fayzli xonadonimizni asosiy devorlariga гибкий kamerlarimizni yopishtirib, uy xonadon egalariga topshirdik. Гибкий kamerlarimizda 1 kvadrat metr narxini 95 ming so'mdan usta haqqi ichida devorga yopishtirish xizmati bilan договор qilgandik, do'stlar. 261 kvadrat 24 million 700 ming so'mga uy xonadon egalariga kelib tushyapti. Do'stlar, bizdan uzoqlashmaysizlar. Ushbu xonadonimizda asosiy devorlariga гибкий kamerlarimizni yopishtirganlik haqidagi video съёмка ni video oxiriga joylaganmiz. Do'stlar, bizdan uzoqlashmaysizlar. Biz hozirda O'zbekiston bo'ylab гибкий kamerlarimizni devor holatiga qarab 90 mingdan 110 minggacha usta haqqi ichida гибкий kamerlarimizni asosiy devor цоколь qismlariga yopishtirib kelyapmiz. Гибкий kamer haqida to'liq ma'lumot olish uchun, do'stlar, ekrandagi chiqib turgan raqamlarga murojaat qilishlari mumkin. Qo'ldan kelgancha ma'lumotni berib o'tamiz. Ushbu ko'rib turgan xonadonimizga гибкий kamerlarimizni yopishtirishdan oldin nimalar qildik? Birinchi o'rinda kafelnikida tortildi bir слой, эмульсия bo'lgan ekan, do'stlar. Эмульсия ni shilib, ustidan kafelniklar tortib, гибкий kamerlarimizni yopishtirib, lak sepib, uy xonadon egalariga topshirdik. Do'stlar, bizdan uzoqlashmaysizlar. Yoqsa, ustakalarimizni mehnatlariga, mahoratlariga o'zlaring baho berib, fikrlaringni kommentariyada yozib qoldiringlar. Eslatib o'tamiz, bizni гибкий kamer ishlab chiqarish manzilimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Tinchlik shaharchasida joylashgan. Andijon viloyati Baliqchi tumanida bizni videolarimizni muntazam kuzatib, qo'llab-quvvatlab kelyap turgan yurtdoshlarimiz ushbu xonadonga o'zlaring kelib, ko'zlaring bilan ko'rishlaring mumkin гибкий kamerlarimizni. Manzillari bor, do'stlar, ekrandagi chiqib turgan raqamlarga telefon qilsalaring, manzillarni aytib o'tamiz. Do'stlar, bizdan uzoqlashmaysizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz har doimgidek xizmatlaringdamiz. Bizni kuzatishda charchamanglar. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into